Onajonim, siz bu dunyodagi eng chiroyli, eng yaxshi, eng aziz insonlardan birisiz. Sizga qancha rahmat aytsam, shuncha ozdek tuyuladi. Qancha ta'rif bermay sizga bo'lgan mehrimni, hurmatimni tushuntirib bera olmayman. Siz dunyodagi eng yaxshi onasiz. Siz uyimdagi farishta, ko'nglimdagi jannatimsiz. Tug'ilganimdan toki shu kungacha sizni juda ko'p qiynab qo'ydim. Meni deb qancha tuningiz bedor o'tdi. Qanday dardlar orttirib oldingiz. Ularning haqqini qanday to'layman? Bilmadim. Bilganim shuki, umrim oxirigacha faqat yaxshiliklar ilinsam, duolarimda qilgan barcha ezgu amallarimda faqat sizning roziligingizni ko'zlasam, imkonim bo'lsa, birgalikda Ka'bani tavob qilsak, men deya bedor bo'lgan birgina tuningiz haqqini ado etolsam, bu dunyoda mendan baxtli inson bo'lmasdi. Onajonim, mehribonim onam, orzularim ko'pdir bir olam. Bir boshida oshkor aylasam, sizni hoji etarmikanman? Shu kunlarga yetarmikanman? Rasul degan ona rizosi, har o'ksik qalbning davosi, pok mehrning yo'qdir qiyosi. Sizni rozi etarmikanman? Shu kunlarga yetarmikanman? Dag'allama to'ylarim ko'rib, yayrasangiz bo'ylarim ko'rib, qalbda shodlik, sakinat to'la, ko'nglingizni shod etarmikanman? Shu kunlarga yetarmikanman? Hovlingizga rayhonlar ekib, ko'ksingizga shamollar tegib, ko'zingizdan quvonch yosh to'kib, birga hajga ketarmikanman? Shu kunlarga yetarmikanman? Hayotimga kirganda sen yurmay faqat o'zim g'amim yeb, hojonam, hojonam deb go'zal baytlar bitarmikanman? Shu kunlarga yetarmikanman?